Assalomu alaykum, akajon. Assalomu alaykum. Aka, qayerdan? Urgut. Urgut qayeri? Jozmon. Jozimon, ha? Принцип ma'qul bo'ldimi? Ma'qul, ma'qul. Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? To'g'ri. Necha pul qilib berdik, aka? 14 million, farqi bonusga. Farqi bonus bo'ldi, ha? Akajon, принцип ma'qul bo'ldimi? Mana shu срок kalar yaxshi kunga ishlating. Narx navodan, hamma narsadan ko'nglingiz to'qmi? Чётко bo'ldimi? Gap yo'q, ishlaringizga omad. Mana 15 lik Lasetti balon qilib berdik. Рессор lar baquvvat рессор. Mana taglarini ko'rsataman. Tagi pol bo'ldi, amortizator рессор bo'ladi. Mana kuzov nomerlari nima lazer apparatda urilgan. Mana bu yerda вилка lari 1 tonna 600 lik yaxshi замок lardan qo'yib berdik. Mana, e'tibor qilasizlar. Фаркоп установка lardan ham qilib berdik. 1.60 2.60, oldi orqasi ochiladigan qildik. Tentlar olinib qo'yiladigan, решётка lar olinib qo'yiladigan universal qilib yasab berdik. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, adres Samarqand, Jomboyda. Jiyanimga крылья подарка. Ha, mana. Ilyos jiyaningizga крылья подарка, to'g'rimi? Avvalan bitta jo'rangiz olgandi, to'g'rimi? To'g'ri, jiyanim. Ha. To'g'ri. Mana, chiroyli qilib yasab berdik. Lasetti 15 lik balonlar. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, bemalol заказ qilaverasizlar. Shu yerda telefon nomerlarimiz bor. Aka, ma'qul bo'ldimi? Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Mayli, aka, yo'lingiz bo'lsin. Sog' bo'ling.